Otaxon, agar gaplaringiz rost bo'lsa, hozir men ana yigitchani chaqirib so'roq qilaman. Siz esa jim o'tirasiz. So'ndingizmi? Xo'p, kelishdik, xo'p bo'ladi. Hech narsa demayman. Sobirov. Eshitaman. Gumondor shaxsini olib kiring. Xo'p bo'ladi. O'tiring. Bu yoq qanday bo'ldi, Orifjon? Siz kecha bu otaxonni tanimayman degan edingiz. Tanimayman. Bu otaxon sizni yaxshi taniyman. Muhabbat opani jiyanlariman deb, mana bu qora dorini har doim shu yigitcha olib ketardilar, deyapti. Xo'sh? Nima, shunaqa dedingizmi? Yolg'on gapirishga uyalmadingizmi? Soqolingiz oqi bilan tuhmat qilsangiz, ikki dunyoyingiz kuyib ketadi, ota. Ya, men tuhmat qilayotganim yo'q. Bu bolani o'zim birinchi marta ko'rib turishim. Xo'p, xo'p. Davom eting. O'qishga ketayotgan edim. Bir odam yordam kerak ukajonim deb yonimga keldi. Aka, nima yordam deb so'radim. Mashinam buzilib qoldi. Qo'llarini ko'rsatib, qo'llarim moy bo'lib ketdi. Iltimos qilaman. Ustaxonani ko'rsatib, Erkin aka degan usta bor. Shu yoqqa kirib, Muhabbat opani jiyanlariman deb aytsang, oq xalta beradi dedi. To'g'rimi ota? Ha, bolam, to'g'ri. Sen o'zi nima ish qilasan? Institutda o'qiyman. Alochiman. Yoningizda turgan qora dorini birinchi marta ko'rib turishim. Faqat televizorda ko'rganman. Sobirov. Eshitaman. Ana u haydovchini olib kiring. Xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum. Hurmatli haydovchi, faqat to'g'risini ayting. Siz o'sha Muhabbat degan ayolni qayerdan taniysiz? Men uni umuman tanimayman. Tanimasangiz nima qilib uni xaltasini mashinangizda olib yuribsiz? Jonga tegdi. Necha marta aytdim sizlarga? Shu shaharda yurdim kira qilib. Odam chiqdi uchovul qishlog'iga. Oborib tashladim. To'yga ketayotgan ekan ular. Qaytayotganimda o'sha yo'ldan bir chiroyli ayol chiqib, qo'l ko'tarib to'xtatdi meni. Oldiga borib to'xtab, keyin qayoqqa deb so'rasam, xalta berdi. Shaharga oborib tashlaysiz, qo'lingizga pulingizni beraman dedi. Qo'limga qancha pul oldingiz? 15 ming. Xo'p. Keyin xaltachani qayerga olib borishimni aytdi. Bozorcha yonidagi anavi Etik do'st amaki bor-ku, o'shalarga olib borib tashlaysiz dedi. Uni ismi nima edi? Kimni? Etik do'stni. Erkin aka dedi. Yaxshi. Xaltachani ichini ochib ko'rib oldim. Ichida sut, qattiq suzma bor ekan. Keyin o'sha ayol meni telefonimdan qo'ng'iroq qildi. Siz bilan gaplashdi shekilli, amaki? Shundaymi? Siz bilan gaplashdi. Bu o'tgan safar kelganda Muhabbat o'zi raqamini yozib ketgan edi. O'shanga qo'ng'iroq qilgan. Ayol manzilni tushuntirdi. Xaltachani ustaxonaga tashlab chiqayotganimda sizlar yo'limni to'sib qamab qo'ydinglar. O'zingizdan o'zingiz. Bu yerga sizni hech kim o'zidan o'zi olib kelgani yo'q. Unda nega meni bu yerda? Xaltangizdan mana bu chiqdi. Tushunyapsizmi? Men buni bilmayman qayerdan kelgan. Bilasizmi, bilmaysizmi? Sizni mashinangizdan chiqdimi? Siz javob berasiz. Ularni taniyapsanmi? Balki shulardan biri senga xaltani berib yuborgandir. Yo'q, u boshqa ayol edi. Yaxshilab qara. Yo'q deyapman-ku, tanimayapman. Tanimayapsanmi? Yo'q. Ko'rgan bo'lganimda eslab qolardim. Bular aniq boshqa ayollar. Qishloq ayol edi. Xo'sh, unda aytingchi. Mana bu ayollarni taniysizmi? Yaxshilab qarang. Siz aytayotgan Muhabbat balki mana shulardan biridir. Yo'q, komandir. Bularning orasida Muhabbat yo'q.
U ko'rinishidan qishloqlik ayol edi. Bularingiz shaharlik satanglar-ku. Ha, aytganday. Mana bunisi. Mana shunisimi? Mana bunisi. Men ustaxonamga kirib chiqqan edi. Ha. Aniq shunisimi? Ha, aniq. Mana shunisi kirib chiqqan. Yolg'on gapir. Nima qilaman? Yaxshi. Sen Fozilov, shoshqaloqlik qilgansan. Yigitni gapini eshitdingmi? Bir odamni mashinasi buzilib, undan iltimos qilgan. Xaltasini olib kelib berishini. O'sha mashinasi buzilgan odam haqiqiy mijoz. G.M. bo'ladi. U bizni kuzatayotganimizni sezib qolgan. O'rtoq mayor, sizni tushunib turibman. Lekin biz Feruza Ochilovani yuzlashtirishimiz kerak. Axir u orqali gerayin qo'lga tushdi-ku. Feruza Ochilova, Lola Muhsinova, Oftobxonlar, ularni narkofurush ekanligini bilamiz. Lekin buni qanday isbotlaymiz? Agar biz ularni dalilsiz ushlasak, sheriklarini, eng muhimi narkofurushlarning kattasini ushlolmaymiz. Tushunyapsanmi? Xuddi shunday o'rtoq mayor. Alo, eshitaman. Assalomu alaykum. Men Sodiqjonman. Ye, va alaykum assalom Sodiqjon aka. Yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Rahmat, rahmat. Yigit o'ziga keldi. Shuni aytmoqchi edim. Biz yigit bilan gaplashsak bo'ladimi? Unchalik ham ko'p emas-ku, lekin biroz savol-javob qilsangiz bo'ladi. Rahmat, rahmat. Hozir yetib boramiz. To'lqin o'ziga keldi. Kasalxonaga boramiz. Ha. Tushunarli. To'lqin, ishimizni osonlashtiradi degan umiddaman. Odilboy. Hozir. Ye. Sokir, keldingmi? Qalay, yaxshimisan? Ha, rahmat. Charchoqlar chiqib qoldimi? Rahmat. Buncha xayollab ketding.
Ha, ozgina ishni deb qilmasa. Juda ham xavotir oldim. Qo'rqib ketibman, Zokir. Hammasi joyida mish qilib? Joyida. Meni bilasan-ku. Zokir. Juda ham holsizlanyapman. Ish qilib ana bu kungi masala emasmi? Yo, yo, ey. Hammasi zo'r deyapman-ku. Qaytganda o'sha kungi ukol yoqdimi? Ha. Ha, yoqdi. Qotib uxlabman. Charchog'im yozildi. Uyga o'tsang, Feruzga naqib qo'yadi. Xo'p, xotirjam yurasan. Mayli. Qani yur uyga. Kir, kiraver. Oyi, dada. Zokir keldi. Assalomu alaykum. Keling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Keling, Zokirjon bola. Zokir, alaykum assalom. Keb yo'qmi? Yo'q. Qani yuqoriga o'ting bola. Qani to'rga o'ting. Yo'q, rahmat. Qalaysizlar? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat, xudoga. Kelin muborak bo'lsin, kelin. Sizga ham muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. To'ylar bilan charchamadinglarmi? Ha, yo'q, chiroyli. Ha, Zokirjon, ammo to'ydachi juda katta xizmat qildingiz. To'g'ri aytasiz. Ha, ilohim, yaxshiliklaringizni qaytaraylik. A, onasi? Ha, baraka topsin. Aytganingiz kelsin. Arzimaydi. Endi bazimda bo'la olmadim. Ishlarim chiqib qoldi. Shularni bitirib, mana sizlardan xabar olay dedim-da. Ha, Satarom aka? Rahmat. Rahmat, rahmat bolam. Qaytaraylik sizga. Ha, yaxshi ham siz borakansiz. Hay kelin. Hay kelin. Labbay hojon. Tez chiqa qoling. Voy, mehmon kutib qoldi-ya. Bo'ladi, hozir. Bo'la qoling. Ko'p yashang. Baxtli bo'ling. Ko'p yashang. Odil, ha? Kim bo'lsa ham ko'rmanasiga. E? Voy, ana. Zokirjon, Zokirjon. Ola ber. Ha, bu nima qilgan? Taqib qo'y. O'g'lim. Qani? Yo'q, kerak emas, taqmayman. Hay, menga qarang, kelin. Labiyojon. Siz tez ichkariga kirib joylarni hozirlang, menga ber. Menda turib turadi. Ha, mana, oy ko'ring. Qarang, chiroyli ekan. Ha, chiroyli, chiroyli, to'g'ri. Ha, tilla bo'ladi-yu, chiroyli bo'lmaydi. Ha, kelinimga o'zim taqib qo'yaman. Rahmat, Zokirjon, rahmat. Baraka top. Arzimaydi, arzimaydi. Endi keliningiz bitta tilla zanjirga arzimabdimi? Shuni ayting, bolam. Umringiz uzoq bo'lsin, Zokirjon. Qani ichkariga kiramiz, dasturxon tayyor. Rahmat. O'tirish bo'lsa qochmas. Shuni ham. O'zi bir ro'g'a kelgandim. Shu odilni vaqti bo'lsa 1-2 soatga olib ketsam. Keyin xo'jayinam bir tanishaylik degandilar. Nima deysan, Odil? Ha? 1-2 soatga bo'lsa, mayli. Ha, mayli. Zokirjon, biz irim qilmaymiz. To'g'ri. Agar bu yerda boshqa ish bo'lmasa, bemalol borib kelaversin. Ha, unda hozir men keyin chiqay. Mayli, mayli. Ko'p qop ketma, Odilboy. Xo'p, qop. Ha? Amaki? Labbay. Yakshanba kuni tug'ilgan kunim. Voy, muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Shu bahona Odil bilan Saodatni taklif qilib chaqiriq qilyapman. Shunga sizlarni ham taklif qilaman. Rahmat. Ha? Rahmat, Zokirjon. Baraka toping. Zokirjon, bizni izzat qildingiz. Ilohim Xudo sizni izzat qilsin. Rahmat. Shuna rahmat. Ayting. Satarom aka, endi bitta omin qiling. Dadasi, duo qiling. Dasturxon tayyor edi-ya. Yo, keyingi safar. Qani ilohim, yoshlar qo'sha qarissin, baxtli bo'lishsin. Sizni Alloh har doim ishlaringizni rivojini bersin. Alloh akbar. Zokirjon, o'g'lim, kelinni qo'lidan albatta choy ichgani keling, xo'pmi? Albatta. Uydagilarga salom deng. Odil, mashinada bo'laman. Ha, xayr, sog' bo'ling. Mayli, yaxshi bo'ling. Yana keling, o'tiradigan bo'lib. Juda qo'l ochiq bo'ladi. Qorningiz rosa ochibdi. Ertadan beri ovqat yeganim yo'q. Ishlarim ko'payib ketdi. Bilaman ishingiz qiyinligini. Har doim ovqatlanishga vaqt toping. Oshqozoningizni asrang. Aks holda og'ir bo'ladi. Aytgandek, Odil ekan ko'rmadingizmi? To'ydan keyin ko'rganim yo'q. Nimaga so'rayapsan? Patkidan aka, agar sezgan bo'lsangiz, Odil aka to'yda o'zini sal g'iratroq tutdimi? Qanaqadir parishon xotir edilar. Atrofida shuncha o'yin kulgi bo'lishiga qaramasdan xuddi ularni kimdir majburlab olib o'tirgandek, o'zlariga o'xshamadilar kechim. Ha, endi to'y harakati bilan charchagandir-da, Nasiba? Bugun Saodat bilan gaplashgandim.
Odil aka Zokir degan do'sti 20 gramlik tilla kardinal zanjir sovg'a qilganmish. Ko'rmaniki. O'zi o'sha Zokir qayerdan paydo bo'ldi? Zaks kuni ham o'zini ko'rsatib, Odil akaning yonida kuyov jo'ri bo'lib oldi. To'g'risi juda ham g'ashim keldi. Birorta boyvichani o'g'li turdi. U Odilni sindosh do'st degan. Qasr firmada ishlarkan. To'yxona xarajatlarini ham o'sha ko'taribdi. Odil akaga buncha mehribon bo'lib qoldim. Oldilari ham ko'rishib turisharmidi? Men yo'q haqida hech narsa demagan. Baribir tushunmadim. Bunchalik xotin-toylikni tagida xuddi nimadir bordek. Sizga shunaqa tuyulmadimi? Ey, menga qara, buncha odillab qolding. Baribir ruhshunosligingga tortasan-a? Anima bo'lsa ham baxtli bo'lsa bo'ldi, aralashmagin bo'ldi. Gap Odil akada emas. Baribir o'sha do'sti yoqmadi menga. Qanaqadir g'alati. Yana o'sha qop-qora qoshlarini ortidan odamni xuddi yeb qo'ygudek qarar ekan. Aqidir aka eski shahardan mijoz poylab turganimda bir qosh qalin yigit yonimga kelib, bir joyga olib borib kelishimni so'radi. Qop-qora qoshlarini ortidan odamni xuddi yeb qo'ygudek qarar ekan. Qosh qalin unga tinmay o'zining ishini, yuz boyib ketganini, qo'shayni yaxshi odam ekanini gapirib yurardi. Ha, sherga harbiyda xizmat qilgan ekan, shuning uchun saflarga qo'shib olish oson bo'lishini aytdi. Qop-qora qoshlarini ortidan. Ha, sherga harbiyda xizmat qilgan ekan, shuning uchun saflarga qo'shib olish. Ey xodir, nohotki Zokir, nohotki u. Yo. Kasbim meni hammadan shubhalantirib qo'yapti. Endi o'z do'stimdan shubhalanishim qoldi. Yo, ular emas. Qo'rqdim aka. Nimani xayol qilyapsiz? Yo'q, Odilni qabul qilmas. To'xta. Tinchlikmi? Sal tuzukroq kiyinib olsang bo'lmasmidi? Ha, nima qildi? Bu odamni kiyimi Zokir. Endi xo'jayin tartibli kiyinganlarni yaxshi ko'radi mana. Qara. Ha, xo'p, men ham senday bo'lib qolarman. Nima qilay? Mayli, yur ketdik. Assalomu alaykum, Latif aka. Assalomu alaykum. Qormang. Kelinglar. Qodir aka uydamilar? Ha, uydalar. Hozir yaqinda kelgandilar. Haligi oftobxon opangiz ham shu yerdalar. Qo'rqma. Qo'rqmang. Begona siryapti, o'rganib qoladi. Hey, Latif aka. Hovul bir narsa berib qo'ying, och qolganga o'xshaydi. Ha, sizlar ichkariga kiringlar, itni o'zim yeblayman. Ha, xo'p. Assalomu alaykum, Feruzaxon. Iya, kelinglar. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldingizmi, Zokir aka? Ha, keldim. Hozirgina Qodir aka Zokir o'rtog'i bilan keladi. Ovqatni ko'proq qilgin, devdilar. Siz yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Aha, rahmat. Xush kelibsizlar. Feruzaxon jiyanlari bo'ladilar. Qo'llari juda ham shirinda Odil. Yaxshi, juda ham yaxshi. Juda maqtab yubormadingizmi? Zokir aka. Aka, endi maqtashga arzisiz, Feruzaxon. Odil. Doka bilan arting. Feruzaxon shunaqangi ovqat pishiradilarki, yesang mazasi og'zingda qoladi. Yaxshi, Feruzaxon. Endi sizlardek akalarimga o'z qo'llarim bilan ovqat qilib beray dedim-da. Ha. Rahmat, Feruzaxon. Yashang. O'zi mana deysiz-da, Feruzaxon. Rahmat. Qani, ichkariga kiringlar. Kutib qolishmasin. Xo'p, bo'ladi, Odil. Ketdik. Rahmat. Ey. Hammaga dumingni tilatmasdan ishingni qilsang-chi. Senga nima? Bor ishingni qil. O'zi mashinani emas, senlarni yuvish kerak. Savol bersalar, javob bergin, xo'pmi? Xo'p. O'z boshimchalik qilma. Xo'p, bo'ldimi? Yur. Assalomu alaykum, opa, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Qodir aka. Assalomu alaykum.
Aleyküm assalam. Men sizga aytgan Odil mana shu yigit. Qobil va mana bu yetik do'stning gaplariga qaraganda, ikkala jinoyatni ham muhabbat degan besh teraklik ayol bog'lab turibdi. Demak, Qobilovning boshiga urib qochishganiga qaraganda, bular ham o'sha muhabbatdan geroin modda olib kelishgan. Qo'lga tushmaslik uchun qochib qolishgan. Biz katta bir to'daning iziga tushganga o'xshaymiz. Hasanov, Sobirov. Ishtaman o'rta mayor. Oftobxonning uyi. Ustaxona atrofidagi ko'chalarni qattiq nazoratga oling. Tushunarli. Ehtiyot chorasidan qurol ham olib olinglar. Tushunarlimi? Bu tushunarli. Bo'ladi. Sizlarga ruxsat. Luqmanov. O, Fathiddin. Ishdaman o'rta mayor. Senga nima bo'ldi? Ming bor uzr, ruxsat eding. Ruxsat. Akiyotor. Zokirjon menga sizni ko'p ta'rifladi. Qanotimizga olaylik. Yaxshi yigit deb. İşansı boladımı desem, menge kanday işansengiz günge ham şunçalik işanışıngiz mümkün deyipti. Yaşlıktan birge dost bulgen ikansızlar. Ha, biz Zokir bilen bolalikten dostmiz. Yaxşı. Dost bulgen ingiz yaxşı. Dostlar bir-birini satmaydı. Umuman oramızda sotqinlarga joy yo'q. Odil bizga sadoqatli bo'ladi. Qodir aka, mana men kafil. Unda yaxshi. Agar til topishsak, hech kam bo'lmaysiz. Safimizni olib yuramiz. Nima yordam kerak bo'lsa, beramiz. Rahmat. To'yda ham yordam berdinglar. Sizlardan minnatdorman. Qazo-qazolar gap qilyapti, to'y yaxshi o'tdi deb. To'ylar bilan charchamadingizmi o'zi? Yo'q. Sizlardan minnatdorman. O'li o'lguningcha xizmatingizda bo'lay, Qodir aka. Unda siz ham Zokirga o'xshab tutingan ukam bo'ldingiz. Qaytmoqchi bu xonim Oftobxon. Bizning hisobchimiz va menejerimiz. Ko'p ishlarimiz shu opangiz orqali bitadi. Qodir aka, Odiljon ham bizning ishonchimizni oqlaydi. Zokirjon har kimni ham tanlayvermaydi. Oftobxon opamni ko'zlari o'tkirdi. Odamni bir qarashda tanidilar. Juda maqtab yubormadingizmi, Zokirjon? Arziysiz opa, arziysiz. Chin dilda xizmat qilsangiz, Zokirjon aytganidek qanotimiz ostida bo'lasiz. Qo'lingiz uzun bo'ladi. Aslida pul odamning quvvati. Puli yo'qni nima quvvati bor? Uni hatto o'z bolasiga ham gap o'tmaydi. Xo'p. Zokir. Labi Qodir aka. Unda birdaniga ishga kirishaveramiz. Qatiqchi o'yindan chiqqanidan beri ta'minot to'xtab qoldi. Ilhomjon hozir qatiqchining o'rniga nomzod tizilayapti. Ungacha ikkalang tovarni olib kelib turasizlar. Qayerdaligini o'zim aytaman. Xo'p bo'ladi. Kechirasizlar. Ovqat tayyor bo'lib qoluvdi.
Ab kira gireylik mi? Alıp gir. Hop baladı. İşi yakışılık bile tügese yakışı. Bursan bunu ben. Rahmet. Rahmet. Olup oturayım. Kana? Kana pa? Olayla. Yakın işte. Rahmet. Kemçilikler yok mu? Yok, bana ver. Hop. Kana, Kodreke. Boşta verin. Kana olaylar babası. Hı hı. Kana odun ol. Hop. Sen arkonga bog'langan it bo'lsang, men şu xonadonga arqonsiz bog'langan itman. İki oyog'ida yursam ham sen kabi bir itman. İt bo'lmasam bu yerlarda nima qilib yuribman? Ha, itman, it. Shunday. İkkalamizni ham qismatimiz bir. Nima qilay? Taqdir itlikni senga o'xshab meni peshonamga yozgan bo'lsa. Meni ham oilam, bola chaqam bor. Kechalari bilan ularni o'ylab, yig'lab qumsab chiqaman. Hech kim meni dardimni eshitmaydi. Shuning uchun ham men ham senga o'xshab ichimni irillab qo'yaman. Boshqa narsa qo'limdan kelmaydi. Yaklaşıp oldu. Ular hazır maşinanı tekşirişe. Korkmayın ki. Ular fakat maşinanın bagajını tekşirişe. Ötken sefer Zakir ile geliyetkenimizde maşinanın içini hem tekşirişken. Ben bilemem ki. Şimdi ben düşünmedim. Ne yapmaksınız? Tavarı soy orkali obutmak mısınız? Gerek olsa sudan sekin ötük ötemem olsun. Tamam ne var ötemem? Sen postdan o'tib, narigi tomonda meni kutasan. Bilmadim-ku, lekin soy sharqirab o'qiyapti. Tag'in o'zidan vaqt ketib qolmayanki. Ehtiyot bo'ling. Qo'lingizdagi narsa yana, a? Men ham qara. Qo'lga tushib, qamalib ketgandan oqib ketgan yaxshi. Qo'lingizdagi ehtiyot bo'ling deyapman. Xo'p. Sen ketadi, gaplashamiz. Aqlli. Thank you.
Mana shunaqa gaplar oshna. O'sha kundan beri shu xonadonga ikkimiz it bo'lib kelyapmiz. Ya'ni xo'jayinni yalaxo'riga aylanganmiz. Oson pul topaman deb do'stim, mana shu ablaqlarga qo'shilib qoldim. Xudoni qarg'ishiga yo'liqdim. Bu kunlarning oxiri bormi ki oshna?